Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunish qilishimiz. Qinamiz diqqatlar ekranimiz bo'lsin. Xitoy Sharqiy Turkistonda fosh qilish to'rsupisini yo'lga qo'ydi. Sharqiy Turkistondagi Xitoy jamoat xavfsizlik organlari Sharqiy Turkiston xalqini tixmo qattiq nazorat qilish va bostirishni kuchaytirishdagi rezil maqsadiga yetish uchun yangidan jamoat xavfsizligi nazorat qilish, fosh qilish to'rsupisini rasmiy yo'lga qo'ygan. Tangirtoq to'rining bu haqdagi xabarda ma'lum bo'lishicha, Xitoy doiralari atalmish Xinjiang jamoat xavfsizligi nazorat qilish, fosh qilish to'rsupisini tunishtirib, bu supa ariz qilish, baholash, qabul qilish, oborot qilish, qaytma inkas, tahlil qilish qatorliq funksiyalar bir gavdalashgan nazorat qilib boshqaruvchi supasi, kishilar ishkilik kodni skandirlash orqali butun rayondagi jamoat xavfsizligi organlarining ko'zlik mulozimati, saqchilarning delo bijirish, qonunga xiloflik qilish, intizomga xiloflik qilish ahvollarini bevosita fosh qilsa, ariz qilsa bo'ladi deyilgan. Xitoy doiralari mazkur to'r supasini yo'lga qo'yishdagi rezil maqsadini pardozlab, bu supaning saqchi xalq munosabati aloqa yo'llarini ravonlashtirish, saqchilarning qoida bo'yicha qonun ijro qilishni nazorat qilish ekanligini da'vo qilgan. Xitoyning Sharqiy Turkistonda ijro qilayotgan terror siyosati Sharqiy Turkistonga tajovuz qilib kirgandan buyon izchil davomlashib kelgan bo'lsa-mu, biroq yaqinqi yillardan buyon Sharqiy Turkiston xalqini kishining aqliga kelmaydigan vahshiy vositalar bilan kontrol qilmoqda va bostirmoqda. Hatto kishilarning jiddiylashish, ochiqlanish qatorliq turli kayfiyatlarini analiz qila oladigan sunniy idrokli kuzatish tizimisi yasab chiqib, uyg'urlarni sinoq obyekti va nishon qilmoqda. Xitoy rejimi Sharqiy Turkiston xalqini kontrol qilish uchun yuqori texnikalardan foydalanib, umumiyuzlik nazorat qilib kelgan bo'lib, dokladlarda bildirilishicha, dunyodagi kuzatish kamerasi eng ko'p 10 shaharning 8-i Xitoyda ekan. Shundaylar dunyodagi taxminan 800 million kuzatish kamerasining 20 Xitoyga joylashgan ekan. Ma'lum bo'lishicha, ko'pincha sonliq ma'lumotlar universal birlashma mashg'ulot supasi deb atalgan kompyuter tizimisiga to'plangan bo'lib, kishilik huquqini kuzatish tashkiloti bu tizimning gumonlik harakatlarini bayqaganligini o'tirga qo'ygan edi. Colorado universiteti tadqiqotchisi doktor Darren Baylermo bu haqda to'xtalib, hammaylan yanfundan cho'qim ilib yurishga tegishlik narsa ekanligini bildirdi. Agar yanfun ilib yurmasangiz, qo'lga ilinsiz. Ular o'zining kuzatilayotganligini biladi. Hargiz qichib qutulolmaydi deb his qiladi degan edi. Navbatda Sharqiy Turkistondagi Xitoy doiralari nazorat doirasini tixmo zo'raytib, xalqni odam kuchi orqali kuzatish, fosh qilish uchun kerakli bo'lgan uskuna va tizimlarni davomli o'tirg'a chiqarmoqda. Uyg'ur majburiy amgikini cheklash qonuni bu oydan boshlab ijro qilindi. Amerika tamojna doirasining bir oliy amaldori Uyg'ur majburiy amgikini cheklash qonunini 21 iyundan boshlab rasmiy ijro qilishga boshlaydiganligini, aloqador tayyorliklarning butun bo'lganligini bildirdi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Amerika tamojna va chegara huquqdosh idorasining Uyg'ur majburiy amgikini cheklash qonunini ijro qilish maxsus guruhining mas'ul amaldori 1 iyuldagi bayonotida aloqador tayyorliklarning butun bo'lganligini, mazkur qonunni 21 iyundan tartib rasmiy ijro qilishga boshlaydiganligini bildirgan. Xabarda qayd qilinishicha, Sharqiy Turkistonda va Xitoy o'lkalarida uyg'urlarni majburiy amgakka silish umumiyuzlik mavjud bo'lg'ashqa, mazkur qonun ijro qilinish jarayonida Amerika tamojnisi har yili tashiradigan savdo sitiqlarining soni navbatdagi 1 millionga yetmagan holatdan biroqla 11.5 millionga o'lishi mumkin ekan. Ijro qilguvchi xodimlardan 300 ni ko'paytirishga to'g'ri keldi ekan. Aloqador texnika va tarbiyalashlarga bo'lgan ehtiyojimi ko'rinarlik oshadi ekan. Amerika prezidenti Jo Bayden bultur 12 ayda Uyg'ur majburiy amgikini cheklash qonunini rasmiy imzolagan bo'lib, aloqador nizomlarga asosan prezident imzo qo'yib 180 kundan keyin ijro qilinishga boshlaydi. Mazkur qonunga asosan, agar Amerika doiralari tarafidan majburiy amgak yo'q deb isbotlanmagan taqdirda, Sharqiy Turkistonda yoki atalmish Uyg'ur avtonom rayoni doirasiga chetishliq zavod korxonalarida ishlab chiqarilgan barliq mahsulotlar majburiy amgak mahsuloti doirasiga kirgizildi va Amerikaning 1930 yildagi tamojna bija qonuniga asosan bu mahsulotlarni import qilishi man'i qilindi. Mas'ul amaldorining aytishicha, majburiy amgakka chetishliq emasligini isbotlash o'lchami nihoyatda yuqori bo'lib, mahsulotning barliq ta'minlash zinjirida majburiy amgak mavjud bo'lmasligi talab qilindi ekan. Yolg'on isbot topshirgan taqdirda jazolandi ekan. Uyg'ur majburiy amgakini cheklash qonuni ijro qilingandan keyin butun dunyoning ta'minlash zinjiriga ta'sir ko'rsatganligini, Amerika bilan Xitoy o'rtasidagi iqtisodiy surkilishni yana bir qadam kuchaytirganligini, shundaqdimi amaliy ahvolning yanada mazkur qonunning ijro qilinish darajasiga bog'liq ekanligini bildirishmoqda.
Tayvan boğazının vaziyeti qaytadan ciddileşmekte. Yakınki günlerde Tayvan boğazının vaziyeti qaytadan ciddileşmeye başlayan bulup, Xitayning Sharqiy Urush rayonu kısımları Tayvan etrafında urush tayyorligi çalışını küçeytgan. Xitay Xalq Torining 1 iyuldagi xabarda ma'lum bo'lishicha, Amerikaning Tayvan masalasidagi maydondan endisha qilishga boshlagan Xitay Sharqiy Urush rayonu kısımlarını Tayvan etrafidagi dengiz ve hava tavalligida ko'p xil armiya turi birlashma urush tayyorligi bo'yicha chalashga tashkillagan. Xitay Sharqiy Urush rayonining axborot bayonotisi yaqinda Xitay armiyasining Sharqiy Urush rayoni qismlarini Tayvan orili atrofidagi dengiz hava tavalligida ko'p xil armiya turlari birlashma urush tayyorligi uchun chalashqa tashkillaganligini, bu Amerikaning Tayvan bilan til biriktirganligiga qarata qo'llangan zarur harakat ekanligini, yaqindan buyon Amerikaning Tayvan masalasida jim turmayotganligini, ashkora va yashirin holda Tayvan mustaqillik kuchlarini quturitib va qo'llab Tayvanni xatolik ahvolga tushirib qo'yganligini bildirgan. Xitay bayonotisi yana Amerikaga tahdid qilib, Amerika Tayvanni qo'llash yo'lidan mingiyversa, o'zimi og'ir oqibatga qoladi degan va shundaqla urush rayonidagi askarlarini mashqlantirib, urushga tayyorlik qilishni kuchaytirganligini, har qanday tashqi kuchlarning olishini va Tayvan mustaqilchi kuchlarni mag'lub qildiganligi haqida jar solgan. Xitay yaqinqi mazgillarda Tayvan masalasini qurol kuchi orqali bartaraf qilish haqidagi qora niyatini ko'plab ta'kidlayotgan bo'lib, Rusya Ukrayna urushining navbatdagi ahvoldan Tayvanni qurol kuchi orqali bartaraf qilishning uncha asonga to'xtamaydiganligini bilib yetgan. Undan boshqa Amerikaning yaqindan beri Tayvan masalasidagi maydonni qayta-qayta ta'kidlashi Xitoyni jiddiylashtirgan va beorom qilgan. Amerika Kengash Palatasining a'zosi Doug Urus 30 may Tayvanda ziyoratda bo'lgan bo'lib, Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen bilan ko'rishganda, Amerika Tayvanni harbiy jihatda qo'llab-la qolmasdan, yana Tayvanning yolg'iz jang qilmasligiga kafolatlik qildi. Amerika Tayvan bilan bir safda turdi deganlarni ta'kidlagan. Undan boshqa Amerika prezidenti Joe Biden 23 may Yaponiya bosh vaziri Fumio Kishida bilan Tokioda ko'rishganda, muxbirlarning savoliga javob berib, zarur tepilganda Tayvanni qo'g'dash uchun harbiy mudaxala qilishni xohlaydiganligini bildirgan edi. 5-chi navbatlik Sharqiy Turkiston Milliy Birlik Shurasining tayyorlash yig'ini ichildi. 2 iyun İstanbul'ning Safakör rayonida 5-chi navbatlik Sharqiy Turkiston Milliy Birlik Shurasi va 14-chi navbatlik Dunyo Sharqiy Turkistonliklar qarindoshlik uchrashuvining tayyorlash maslahat yig'ini o'tkazildi. Yig'inda xalqaro Sharqiy Turkiston tashkilotlari birligiga a'zo qarindosh tashkilotlarning mas'ullari va vakillari qatnashdi. Maslahat yig'inda oldingi navbatlik qarindoshlik uchrashuvi va Milliy Birlik Shurasida birlikka kelingan qarorlar va xizmatlar xulosalandi. Orqadan bu yil o'tkazilmoqchi bo'lgan 5-chi navbatlik Sharqiy Turkiston Milliy Birlik Shurasi va 14-chi navbatlik Dunyo Sharqiy Turkistonliklar qarindoshlik uchrashuviga aloqador xizmat va kun tartiblar muzokara qilindi. Yig'in ishtirokchilari bu haqdagi talab fikrlarini o'tirg'a qo'ydi. Sharqiy Turkiston Milliy Birlik Shurasi va Dunyo Sharqiy Turkistonliklar qarindoshlik uchrashuvi Sharqiy Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyatining sohibxonligida o'tkazilib kelayotgan yillik yig'ini bo'lib, Her qitimning yig'inda muhojiratga Sharqiy Turkiston xalqining her soha yetakchilari, akademiklari, olim o'limalari va jamoat arboblari ishtirok qilib, Sharqiy Turkiston xalqi duch kelgan krizislar va uni hal qilish choralarini muzokara qilib kelmoqda va zarur masalalarni Amerika, Turkiya va ochliq krizisi to'g'risida bayonot e'lon qildi. Amerika Türkiye'nin Rusya-Ukrayna urushiga xatima berish yo'ldagi diplomatik tirishchanligi bilan Ukrayna ochliqini eksport qilishning yo'llarini izlash urinishlarini qo'llaydiganligini bildirdi. Turkiya Avaz radiosining xabarida bildirilishicha, Amerika tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Ned Price kundalik muxbirlarini kutib olish yig'inda Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrovning 8 iyundagi Turkiya ziyoratiga munosabatlik savolga javob berib, biz turk ittifoqdoshlarimizning bu urushga xotima berish uchun asosiy zo'ravonlikni pasaytirish, shuning bilan bir vaqtda Ukraina bug'doyini o'zicha olgan Ukraina ochliq mahsulotlarini eksport qilishga qulaylik yaratish tirishchanligini tushunamiz va qat'iy qo'llaymiz degan. U Turkiyaning Finlandiya bilan Rossiyaning Shimoliy Atlantik ahdi tashkilotiga a'zo qilinishga qarshi turishi to'g'risida to'xtalib, bu itirozlarning bevosita holda Anqara bilan Washington o'rtasidagi ikki taraflik masala emasligini, balki Turkiya, Rossiya, Finlandiya va NATOning yuqori darajalik amaldorlari suhbatlashayotgan bir masala ekanligini o'tirg'a qo'ygan va Amerikaning bu haqda so'zlarga davomliq maslahatlashadiganligini so'zlarga ilova qilgan. Ondan boshqa Amerikaning Birlashgan Davlatlar Tashkilotida turishliq doimiy vakili Linda Thomas Greenfield BDT bosh ishtabida o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inda Ukraina portlaridagi 84 paroxotda eksport qilinishni saqlayotgan 25 million tonna ochliq baliqini tilga olgan hamda ochliqlarning eksport qilinishi uchun Rossiyaning Ukrainaga hujum qilishni to'xtatishi, Ukrainaning Qora dengizdagi dengiz minalarini tozalashni qabul qilishi kerakligini ta'kidlagan.
BDT Türkiye'nin naminin Türkiye deb yazılışını resmileştirdi. Birleşken Devletler Teşkilatı Ankara'nın talebiga asasen Türkiye'nin chet el tillarida Türkiye deb işiltiyotgan devlet namini Türkiye'ye özgertti. Türkiye Avaz Radyosu'nun haberinde bildirilmişçe BDT baş katibi bayanatçısı Stefan Dujarric Türkiye Taşkı İşler Ministri Mevlüt Çavuşoğlu'nun Türkiye'nin chet el tillarıdaki ismini Türkiye'ye özgertiş doğrusudaki mektubunun tavşürü bilinğalıqını, devletinin naminin özgertilişinin mektup tavşürüp ilingan vaqtdan başlap küçke ige ikeligini bildirgen. Mevlüt Çavuşoğlu'nu Twitter'da bayanat elan kılıp, Türkiye'nin marka kıymetini yukarı kütürüş məxsisinde körsülgen tirişalıqlarının neticesi körülgenligini bildirgen. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kalıp bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ertki programımızı görüşeceğiz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kalıp program ahırda ekran arasındaki barlı hizmetleşirme. Köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve barakatuhu.